Hammaga salom. Bugun bizda final Neymar Juniorga qarshi Cristiano Ronaldo mini. Finalda kim g'alaba qozonishini kommentariyaga yozib qoldiring. Bizda penalti challenge. Birinchi men boshlab uraman. Gol ursam podpiska bosasiz. Men hozir gol urdim. Podpiska va buni bosib qo'yasiz. Men hozir hisobni tenglashtirishga harakat qilaman. Gol ursam like bosib qo'yasiz. Gol. Hozir bizda ikkinchi raund, 1-1 challenge. Kuzatib boring. Oy bilim. Hozir bizda 3-raund, burchakdan pas va one touch, bittada gol urish kerak. Hozir bu challenge-da kim g'alaba qozonishini kuzatib boring. Hozir men boshlab beraman. Bu challenge-da ham g'alaba qozonishim uchun shu darvozaga gol urishim kerak. Hozir gol ura olmaydi. Bu hozir gol urdi. Men ham gol urishga harakat qilaman. Kuzatib boring. Bizda 3-raunddan so'ng hisob 3-3 va bizda 4-raund aylanib penalti. Kuzatib boring. Bu hozir 4-raund. Men gol urishga harakat qilaman. Aylanib tepaman. Qilib tushdim. Hozir yana bitta gol urishga harakat qilaman. Hozir bu yiqilib tushdi. Men gol urishga harakat qilaman. Hozir bizda 4-raunddan keyin 3-3 hisob durang bo'lib turibdi. Shuning uchun extra time qilamiz. Hozir gol urgan yutadi. Extra raundda darvozada turib, tepaga tepib beraman va kim to'pni birinchi olib, darvozaga gol urish kerak. Kuzatib. Dur. Hozir biz shu vaziyatni ko'rib chiqdik va bu yerda penalti borligini aniqladik va penalti. Hozir penalti, agarda shu vaziyat ham gol bo'lmasa, takroran yana o'ynab ketishadi. Davay. Qaytarishga harakat qilamiz. Gol! Bu challenge'imizda Cristiano Ronaldo g'alaba qozondi va keyingi challenge uchun 100 ta like va davomi chiqadi.